To'xtat mashinani, to'xtat xotin, qayerga ketyapsan? Dadasi, hozir kelaman, bitta kira qilib kelib olay. Xumor tutyapti dadasi, to'g'ri tushuning. E, menga qara, nimani to'g'ri tushunar? 2 marta 9 bor qatnab ol, xumor tutadi deysan. Toshman, Gvadalupa, tosh. Menga qara, mana eshikkacha bundan keyin choy damlaysan, ovqatini berasan, lamanni berasan, keyin yopasan. To'rashadi o'yini. Aka, 7,5 bir so'm kam yo'q. Ishoning, Anjanda bunaqa damas topolmaysiz aka. Aka, 6,5 deyapti, hadi 7. Aka, 6,5 ga 7,5 marta dumalab, balon 4 marta chiqib ketgan damas olasiz. Xohlasangiz shu. Bo'pti, 100 qo'shaman. Akalar, yangi Malibu bitta Damasga alishtiraveraman. Nima? Nima? Damaslar deb bo'lmayapti-yu, kuniga pachka dollar topayotgan akalar. Yo'q, moshlab pul ishlash olinglar. Damas davri keldi. Bugundan boshlab Damasni 30 ming dollardan bir tiyin kam sotmanglar. Eski shahar yangi bozor ketdik akalar. Voy dadasi, tug'yapman. Bo'ldi, bo'ldi, tug'aver, ehtiyot bo'l. Voy роддом ga haydang. Роддом gacha ham to'rtta odam olamanmi xotin? Damaschilarda bitta gap bor. To'lmaguncha yurmaydi. Aka, bunaqa darajaga erishishingizga nima sabab bo'lgan? 394 ichida.